Коробка da ochib. Bitta aybi faqat Minish kerak. olish kerak, minish kerak. Minish kerak, ha? Minish kerak. Buni kelishtirib ayting tog'a, oxir narx. Bizlarda bunday savdolashmaydi aka. Bizlar YouTube'ga qo'yamiz. Bir клиент kelsa bir 5-6 million qo'shib aytasiz. Savdo irimi bor deysiz. Birdan ayting. Balon holatlari yaxshi. Краска lari aytdingiz, ha? Краска toza. Keyin генеральный ga qanday? Keyin bo'ladi. Keyin bo'ladi. Puli kamlarga qanday? Hozir bir 3 oy, 4 oy. Kelishamiz, endi yurunga qarabdi. Ha. 8 ga 1 bo'ladi. Ha, telefon qilsin, ha, gaplashamiz. Ha, 50 dan pastga tushasiz. Telefon qilsin, ha. Bo'ldi, nomer ayting. Генеральный chiqadi. Aha. Коробка si nomer. 91. 95 dan buni yilini ayting aytganda. 2020. 2020. Пробег? 2020 131 ming bo'ldi пробег. 131 ming bo'ldi. Краска qanday? Bermasa 13 ga qo'yamizda. Endi omadingiz bersa, o'ylab sotib keting bugun. Yo'q. Necha? 15 dan oshsa beriladi. 15 dan bunday o'tasiz ko'nglicha. 15 qo'yamiz, endi ko'ngliga biror nima o'tasiz. Bo'ldimi? 15 dan oshsa beriladi. Bugun masalan sotolmagan ertaga qilib ana shunaqa qilib aytilmay o'tiribdi-da. Shuning uchun bizlarga keyin chiqadi video. Avval bugun kelishib sotib ketding. Bu yerda sizdan bir 50 ta odam so'rasa, bu yerdan 4000 ta, 5000 ta odam ko'radi. Shunday aka. Variant ko'proq sizga. Shuning uchun Oxir bo'lgan 22 sotiladi. 20 ga qo'yamiz aka. Avvalo soting, omadingiz bersin. 20 ga qo'yamiz aka. Matiz Spark bo'lyapti-da. Abidga yerda. Assalomu alaykum. Tog'a, yaxshimisiz? Telefonni qo'ying, ey, buni soting, buni TV buni olib o'tiring. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Avto hovli YouTube kanalini kuzatyapsizlar. Biz yana Chiroqchi mashina bozoriga yetib keldik. Aylantirib bir ko'rsating, atrofda avtomobillarimiz ko'p. Har xildan kelgan. Hozir birinchi qator Spark qatorlaridan boshlaymiz. Spark, Matiz narxlaridan hammaga e'tiboringizni rahmat. Kuzatishda davom etingizlar. Narxlarni kelishilgan holda tushirib, tayyor narx qilib ko'rsatamiz. Va kommentariyaga yozib ketingizlar. Nimalari chiqaray, narx-navolari qanday bo'lyapti? Shu haqida to'liq ma'lumot bering. Keyin kim qayerdan kuzatyapti, bizga qiziq. Kommentariy yozib qo'ying, qanday mashinalar chiqarishimiz kerak. Shu haqida ma'lumot bering. Keyingi videolarda biz inobatga olamiz. Va shu haqida video chiqarishga harakat qilamiz. Bo'lmasa boshlaylik obzorimiz. Spark qatorlari. Assalomu alaykum. Tog'ajonim, zo'rmisiz? Mazangiz zo'rmi? Charchamasizmi? Yaxshimisiz? Buni narx-navosi haqida ma'lumotni bering, tog'a. Buni yili nechi buni? 2012. 2012. Пробег? Пробег i 3 круг yurgan. 3 круг yurgan. Краска qanday? Краска крыло kapoti bor, rangi tulab qolgani uchun septirganmiz, lekin так шпаклёвка yo'q. Просто tulab qolgan aka rangi uchun. O'shani septirgan. Bozor nechi qildi buni, tog'a? Bozor Torpedalar. Bozor 45 million so'rayapti. Bunaqa qarzga so'rayapti variantga. Ha, siz naqdga qancha masalan kuzatuvchi aka ukalarimiz masalan qiziqqan Naqd bo'lsa beramiz o'sha pulga. Nechiga? 45 ga. 40 dan bunday raqam bir yengilroq bir xalqqa bir mazza qilsin, bir teparoq quruq qolib o'tirmasin. Yo, o'zi Uydan arzon. kelasizku bir yurakda mana shu narxga beraman. O'zi arzon aytyapmiz. Bunayda bizlarda savdo bo'lmaydi, tog'a. Aha. Bularga hammaga aytaman, yana aytaman. Odam kelsa ozroq qo'shasiz, bir 5-6 million savdolashaman. Assalomu alaykum. Bunga Buni taqalganini 50 aytsangiz deyapmiz, oxiri 45 bo'lsa beramiz deyapmiz. Narxiga qiziqsin. 45 bo'lsa beramiz. 42 40 dan bunday raqam. Bir qiziquvchilar bir shoshib qolsa bir Telefon qilsa gaplashamiz. 40 dan nari. Keyin anavi qanday? Генеральный. Генеральный ham Генеральный chiqadi. bo'ladi. Puli kamroqlargacha. Bir ozroq. Puli kamroqqa bir 20 million puli bo'lsa, yetmaganda bankka beramiz. Ha, keyin yo, bunday foiz qo'shilmaydigan bir oy, 2 oy, 3 oy ozroq bir joydan keladi, dahotim bor deyuvchilar uchun. Bunga ham gaplashamiz. Variant bo'ladi, ha? Ha, bo'ladi. Nomerni ayting. 97lik 97lik 386 386 08 08 63. 60. Mashina qayerdiki? Shahar. Shahardiki. Bo'ldi, charchamang, tog'a. Mayli. Savdangiz bersin. Assalomu alaykum. Tog'a, zo'rmisiz? Mazangiz. Bu narx-navosi haqida bir ma'lumotini bering. Yili, Yili 2015, yurgani 230. Mashina nomer nomi. Tog'a nomi keyin. 230 yurgan. 230 yurgan, 2015. 2015. Краска lar Краска 20 foizlar bor. 20% bor. Chaqa chuqami, удар ekan. Chaqa chuqa ular yo'q. Oldi keyini hammasi butun. Narxini necha deyapsiz? Tam bor. Aha, yetan. Konditsionerlar hammasi ishlaydi. Narxi Narxini 55 deyapmiz. Nechiga bermadingiz? Реальный, tog'a, dangani aytib sotaylik buni. 48 ga bermadim. 55 48 ga bermadingiz, a? 48 ham yaxshi narx bo'libdi lekin, tog'a. Endi bozor. Motor коробка ошибка si yo'q, a? Yo'q, xarajati yo'q. 48 ga qanday shu bermaganingizga? Yo'q. Sanasinmi? Hech qolyapti. 50 bo'lsa beramiz. Ya 50 dan pastiga tushasiz, Yo'q, tog'a, buni 50 dan sotaylik buni, pastga. olib o'tirmang. 50 dan Bozorma bozor pastga sarson bo'ldi. ketmaydi. Bozorda ham ko'ryapsizki, bugungi bozor ertaga to'g'ri kelmayapti, tog'a. Hech arzonroq qiling, bir ko'rgan odamga yoqsin narxi sotib beraylik. Bizlardan bir manfaat ko'ring. 48 ga 1 million qo'shsa bo'ladi, a? Ya, ha, telefon qilsin, qani gaplashamiz. Ha, 50 dan pastga tushasiz. Telefon qilsin, qani. Bo'ldi, nomer ayting. Генеральный chiqadi. Aha. Nomeringiz? Nomer 91lik 91lik 816 816 55 75. 55 75. Nomer qayerdiki? Qarshi. Qarshiniki, ha? Bo'ldi, charchamang tog'a. Mayli, savdosi bo'lsin. Xo'sh. Assalomu alaykum. Rais bo'la, yaxshimisiz? Buni narx navosini ayting, buni tiyib beray, yaxshimisiz, to'g'rimisiz? Qo'lga nima qildi aka? Buni narx navosi haqida ma'lumot bering qani. Yili 2018 aka. 2000 2018 yili. Пробег Пробег i 111 ming yurgan. 111 ming yurgan. Краска Ha. qanday? Краска si top toza aka. Чисто toza, Top ko'rib toza tekshirtirib aka. oladi. Ha. Keyin narxini Narxi endi 6800 deyapmiz. Yana ham savdosi bor. bozor Varianti nechi qilib nechiga bermaz real? 6300 ga bermadik aka. 6800 ga bermadingiz, ha? Ha, 6300 sal kamda bizda. Qoplamaydi. Shuni hisobiga. Buni sal kelishtirib ayting aka, buni sotay, quruq olib o'tirmang buni. Zinga zinga. Endi bu yerda savdoga odam kelsa aka, Shunday. sal qo'shib aytadi. Oxiri- Bizlarda qiziqsin-da mashinangiz aytgan narxda. Oxiri aka 6,5 mingda. Bo'lgani, Oxiri mashina vash tiniq aka. bermagan narxingizga qanday? Bermagan narxga qiyin. Balon holatlar ham aka, balonlar ham ketdi oldilar. Yo'q, hali Balon normal Oldilar aka. chiqib hali. 40% ekanda, 40%, 30% Ha, ekan. balon normal. To'g'risini aytamiz, xafa bo'lmaysiz. Buni bari ko'rib tekshirib oladi tag'in. Tesla monitorlar qo'yilgan. Avtomat. Avtomat shu aka. Mashina qayerdiki? Mashina shahardiki o'zimizda. Shahsal, Bo'ldi, shahar. Nomerni ayting. Nomer 99lik 99lik 972 972 57 57 00. Avto hovlidan kelsa aka, kelishtirib berasiz buni. Nasib Narxini bo'lsa, chiroyli Xudo qilib. xohlasa inshaalloh. Ha, bunga telefon qilsin, bir foydalaning bizlar kanaldan. Quruq qimmat Nasib, aytib nasib. qolib ketmasin-da. Nasib Aka charchamang, mayli. Rahmat Bo'p, kattakon. savdangiz bo'lsin. Sog' Mayli. Bo'p, sog' bo'ling. Spark, Spark, Spark. Bu Spark kimdan ekan, ey tog'a? Assalomu alaykum. Akalar yaxshimisiz? Bu nima kapatini yopyapsiz buni? Tog'a, ha, oluvchimi? Yaxshimisiz? Narx navosi haqida bir ma'lumot bering, xalaqit bermang tezroq. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 14 yili, 14 152 ming yurgan. 152 Yangi ming. motor. Ichki torpedalarni. Torpedalar yaxshi. Bitta eshik bilan kraska, kraskachasi benzin oldi. Aha. Olish bilan deyapmiz. Nechiga bermadingiz? Real. Akalar 53 qilyapti. 53 qilyapti. Yaxshi narx-ku. Nechi qo'yapti o'rtada? Real sotib beramiz shuni tog'a. Aka, raz olish niyat bormi? Chut. O'rtaga 4 million pul qolyapti. Taqilgan joyini ayting, tiyib beray aka. 57 dedim. 57 bo'lgan. Akalar 53 deyapti. Gen ham chiqadi. Aha. Mashina qayerdiki? Mashina aeroport qarshi. Qarshiniki. Xullas savdo shunday. Yoqilg'i turi metan, a? Betani. Metan. Balon holatlarimiz yaxshi. Balon yaxshi. Kraskalar aytdik. Generalni qanday? Keling aka, Generalni. Gen ham chiqadi. Bu nomerni ayting. 97lik 97lik 071 071 70 97lik 071 76 47. 76 47. Aka charchamang, buni kelishtirib tiyibing aka. Narxlarni kraska bor deyapsiz. Yil necha? Aka Kraskasi, ketdi. kraskasi 47 nachasi bor ikkitagina. Yili necha dedingiz? Yili kuzov 10 15, texpasport 14 da. Endi 14 hisobida, endi 15 degan bilan ana bo'lib qoladi. 55 ga bundayroq qo'shtirib 55, 54, 53. 53 aka mayli. 54, 55 atrofida sotib berasiz aka buni. Chunki hozir qarab kelyapmiz. Narxlar stabilni shu atrofida. Bizlardan shu foyda ko'ring. Ichi navoratlari ham bor. Ha. Endi bizlarga aka buni oxir narxini ayting. 50. Bundayda bu yerga odam kelsa aka sal qo'shib aytasiz. Chunki savdosi bor-da, irimi bor endi savdosi. Bizlarda YouTube'ga qo'yamiz, oxirini aytsam qiziqsin. Uydan ham, ko'chadan ham 56 qilishyapti. 54 55 ga qo'yib beray aka. Mobo beri sotib keting, omadingiz bersin, qimmatroq. Endi mabodo degan joyda bizaki variant. 56 ga qo'yib beraman, boshqa anaqa qilolmayman. Yo, necha desangiz qo'yaveraman, просто mana qo'ygandan keyin bir qiziqsin-da mashinangizga. Sotilsin, bir manfaat ko'ring Qiziqsa bizdan. ham aytaman, unga keyin javob berish ham bor, aytgandan keyin to'g'ri. YouTube'ga qo'yamizda. Kelsa avtohovlidan YouTube'dan kelishtirib berasiz. Bo'ldimi? 56 demang aka. Ha, gaplashamiz. Kelsin. Bo'ldi. Nomerni aytdingiz-a? Tamam. Bo'ldi, charchama aka, mayli, savdosi bersin. Ketdik. Mana aka. Ularni oldik. Tog'a charchamang. Aka брат, assalomu alaykum. Hech yaxshimisiz, zo'rmisiz, mazangiz. Bu narxini yilini ayting, tas qo'yib beray. Yili necha buning? Yili 14 da. 14. Jiyanam aytdi bir. Yili 14 kimdan? Aytaman. 14 yili. 14. Necha пробег? 160. 160. 160 bergan. Necha narxi? 65. 65 baho qo'yyapti. Nechaga bermadingiz? Realni. 50 50 Jazman 50 keyin. Kraska qanday? Kraska toza arzimagan. Man pitna bo'lmaydi. Ichki salonlarni olibdi. Salonlarni olib taylang. Keyin generalni qanday? Generalni yo'q. Generalni yo'q, birdan shitir. Puli kamlargacha biror 2 oy keladigan joyim bor deganlarga. Mabodo Unday hozir unday birdan narxda ha, narx beramiz. bo'ldi. Balon holatlari bo'ladi. joyda- Motorda ошибка, korobkada ошибка Yo'q. Faqat bitta aybi, faqat Minish kerak. olish kerak, minish kerak. minish kerak, ha? Minish kerak. Buni kelishtirib ayting tog'a, oxir narx. Bizlarda bunday savdolashib bo'lmaydi aka. Bizlar YouTube'ga qo'yamiz. Bir klient kelsa bir 5-6 million qo'shib aytasiz. Savdo irimi bor deysiz. Birdan ayting, qiziqsin. Yo'q. Man 50 ga jazman xaridor. Ha, bu ya. Ha, yo'q. 50 ga bermayapsiz xullas. Savdolashadi xullas. Nomerni ayting. Bu bilan gaplashadigan odamnikini ayting. 97lik. 97lik yo'q, 98lik. Endi nima yangi oldi. 97lik 022 08 02 ha? Bo'ldi. Mashina qayerdiki? Vosq. Bo'ldi, charchamang. Bu kimdan ekan? Aka, shu qo'yaveray buni. Yili necha ekan, Raisbon? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Mazangizmi? Charchamadim. 2019 пробег. Ikki tur yurgan. 2 yil yurgan. Краска qanday? Краска toza. Чисто, ha? Ko'rib tekshirib oladi. 2019. Necha deyapsiz buni? 80 deyapmiz, kelishtirib beramiz. Kelishtirib ayting, ya Raisbon buni. Bozor Bizlarga 72 arzon-arzonroqdan so'raganda bir Bozor 72 so'radi aka. 72 so'radi. Necha qolyapti? 1 million, 2 million. Shunday. 72 ni o'ziga qanday bir bermaganingizga. Mabodo ber, endi sotib keting, omadingiz bersin. Bizlarga льгота, mabodo degan Kelishamiz joyiga. aka, kelishsa kelishamiz. 72 lar qo'ysa bo'ladi. ha? Nasib bo'lsa. Anosi qanday? Balon holatlari yaxshi. Краска lari aytdingiz, ha? Краска toza. Keyin генеральный ga qanday? Keyin bo'ladi. Keyin bo'ladi. Puli kamlarga qanday? Ozroq bir Kelishamiz 3 oy, aka. 4 oy. Kelishamiz. Endi yurunga qarabdi. Ha, bo'ldi. Nomerni Nomeri 88 88 097 097 13 13. 13 13. Bo'ldi aka, charchamang, mayli. Sog' bo'ling. Savdangiz mayli aka. Bo'ldi, sog' bo'ling. Bu kimdan ekan? Bizdan aka. Tonirovkani buni. Assalomu alaykum. Rais, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Mazangiz nima? Oldidan bitta удар ni to'xtatib kapat o'qiylik. Tonirovkasi. Bitta oqan yonmishdan buni yilini ayting, rais, endi. 2020. 2020. Пробег? 2020 131 ming bo'ldi пробег i. 131 ming bo'ldi. Краска qanday? Краска mayda chuyda bor. Удар i yo'q joyiga. Chaqa chuqa faqat. Удар yo'q, ha? Chaqa-chuqa Ko'rib yo'q. tekshirib olaveradi. Ha. Тонировка ga ruxsati bor. Qancha? Ha, avgustgacha. Ha. Avgustgacha ruxsat Buni endi bor. Rais, bu narxini necha deyapsiz? Necha Металл yangi qo'yilgan. Полик чехол qilingan. Полик чехол qo'yilgan, металл yangi, ballonlar Narxi aka, narxi ham arzon qimmat emas. Ayting, qo'rqitma, hurkitma. Yo'q, hurkitmaymiz. 65 million bo'lsa beramiz. Necha deyapsiz o'zi? 2020. 68 deyapman. Ya, endi aka uyat qiladi. 3 minglar sizga shu gavdangizga, shu turishingizga aka yarashmaydi. Qizg'anchilik qilmay, kelishtirib chiroyli qilib Aka ayting. 72 million Buni olganmiz. tepib beray aka, qurimni biza qo'yaveramiz aka. Bilaman. 100 million desangiz qo'yaveramiz mayli. Просто odamlar hammasi умный hozir, bozor ko'ryapti. Ya mayli. Sotilsin-da. Yili yangi. Manfaat keyin. ko'ring aka bizlardan. Motor o'chsin mashina hali. Ходовой larga ham ключ tekkan yo'q motorga ham. Oxiri narxi necha oxiri? Bozor necha so'ra? Bozor 60 so'radi aka. 63 ga berganim yo'q. Biron narsa chiqsa beraman aka. Necha qo'shish kerak endi? 64 million qo'yversin. Xullas 60 ga 1-2 million qo'shadi. Mayli. Savdongiz bersin, kelishtirasiz. Yana ham ko'rib tekshirib olasiz. Salondan oldingizmi? Salon o'ng. Mexanika. Metan ha, yoqilg'isi? Yangi metan aka, metan. Yoqilg'i turi metan. Yangi metan. Yoqilg'i turi metan. Bu генеральный bo'ladi. Генеральный bo'ladi. aka. Генеральный bo'ladi. Puli kamlarga qanday? Yo'q. Barterga qanday? Qarzga barter bo'ladi. Barter bo'ladi. Damasga Gentra bo'lsa barter qilib yuboraman. Xo'sh, anodisini ayting. Nomerni ayting. Birdan tas tas. Nomer 90lik 889 28 82. 28 80. Mashina qayerda? 99lik 113 28 82. Ikkinchi nomerimiz. Mashina qayerda? Ha, bo'ldi aka, charchamang. Mayli. Давай. Savdoingiz bersin, omadingiz bersin. Mayli aka. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Buni o'chirib qo'yasiz aka, avtor kuch qilib kanalga. Xo'sh. Buni yillari haqida ma'lumotim yo'q, rais bor. Xo'sh, ya endi o'zi gapirgansiz. Yili nechi? 2009. Juva eshitsin 2009, пробег Пробег 195 ming. 195 ming so'm. Краска qanday? Краска 30-40% bor aka краска. 30% bor. Balon holatlari stabil. O'rtacha. ha. 50%, 40%. Buni necha deyapsiz? Yevro motor aka. Aha. Metan, yoqilg'i metanmi? Yoqilg'i metan, yangi qo'yilgan 23 qo'yilgan. Bu narxi qanday deyapsiz? Narxi 26 deyapman aka, yana biron nima o'tib beraman, dehqon odam. Bozor nechi so'radi aka, реальный? Bozor реальный 23 millionga. Ochiqcha aytingda. 23 millionga olib sotarlar so'rab beraman aka, ertalab keyin. Siz nechi deyapsiz? 25 bo'lsa oxiri yana biron nima o'taman, dehqon odam olsa. Gempen. 23 ga bermadingizmi? 23 yarimga berman. 23 yarimlar yaxshi qilibdi, lekin краска lar qayerga qayerda bor? Краска endi точно bilmayman aka, usta bilan. Краска si bor, Шумка to'g'rimi? qilingan. Ha. Краска si Ichi bor. наворот qilingan, центр замок. Mexanika Cobalt, Matizimiz mexanika. Yoqilg'i turi metan, Metan, balon holatlari. O'rta holat. Nechiga kelsin aka buni bundayda? 24 aka. Bu yerda sotib keting, omadingiz bersin. Endi Yo'q, bizaki ha. Moboda degan joy edi. Arzonroq ayting, qiziqsin bunga. 24 aka. Bozordan bozorga aylanib yurgan bilan 24 qo'l normal ko'pda. Manimcha. Без Ya расход. endi Ходовой kechagi hafta motor aka 15 ga ham qo'ydik, 17 ga ham qo'ydik. Aka, tekolar 25 so'rayapti. Ya endi tekalardim, endi siz Lekin bilan men barcha- aytgan bilan bozorni konturi bor-da. Ikkovimiz aytgan bilan bozor ko'tarsa qani? Mana 21 ga olib ketdi aka. O'zimni olay, savdo bo'l. Necha bo'lgani oxiri? 24 aka. 23 bermaganingizga 23 24. 22 atrofida. 24 aka. Bermaganingizga. 23 yarim. Ya 23 emas, 22 23 atrofida yana ham ko'rib tekshirtib oladi. Endi siz bilan meni gapimga Yo'q, gap yo'q. qaramaydi. Dediga o'tirsa, pulni sanay ishtir qilib. Nomerni ayting. Nomer 380 97 97 380 05 09. 05 09. Mana bu birodarda necha ketdi? Реальный yili necha bilasizmi точно? 2008 benzin. 2008 benzin. 20 ketdi. 20 21 da. Пробег nechaga? Пробег 231 yo 51. 20 ga ketdi deysizmi? Ha. 231 adashmasam. Ha, Ochib bo'ladi, ko'raveradi, bo'ladi. Keyin davringiz qanday bunga? Davringiz beriladi. Puli kamroqligi 1 oy 2 oy. Farqi yo'qmi farqi? Xohlasa 3 yillik. Bo'ldi. Variantni Xohlasa. ko'raveradi, o'yina qarab. Bo'ldi. Bo'pti aka. Rahmat. Nomerni aytdingiz. Sog' bo'linglar, ha. Bo'ldi, charchamang. Matiz, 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 Matiz. Mana bu Matiz kimdan ekan? Mana shuni ham qo'yib yuboraylik-da. Ha? Assalomu alaykum. Rais, yaxshimiz. Bu narx haqida bir ma'lumot bering, buni tiyib beraylik buni. Olib o'tirmang buni. Yili nechi? 2005. 2005. Arzon aytasiz, nach. Arzonroq so'rab yaran qilyapti. 18 so'rayapman aka. 2005 18. 18. Пробег nechi? Endi пробег lar ketgan. Пробег Aytmasam bo'ladi endi. Ha. Bozor nechi so'radi aka? Bozor 10 million. Dangal dangal 10 ayting. million. Buni sotaylik buni. 12 million so'radi. Nechi qolyapti? 13 million, 1 Bugungi million. bozor so'rama, o'tgan bozor so'radi. 13 gacha so'radi. Shuning uchun aytyapman, aka, bir bozordan orttirmang, narxlar taylab ketyapti-da. Kecha hafta sotilgan mashinani bu hafta ko'tarmayapti shu narxga. Sotmadim deb o'tirib. Shuning uchun aka arzonroq bering. Endi aka 200 millionga olingan Gentralarni mana 140, 130 ga arang o'ynatyapti-da. Shunday. Narx-navo taylab ketgan. Endi bozorning konturi bor-da. Shunday akajon. Shuning uchun oxirini ayting. Oxiri Shu bermaganlaringizga qanday? Kecha hafta bermagansiz 13 12 larga. Qo'shsa bo'ladi. Shu 12 ga bermaymasdan 13 ga qo'yamizda. Endi omadingiz bersa, o'yla sotib keting bugun. Yo'q, unga bo'lmaydi aka. Necha? 15 dan oshsa beriladi. Shu 15 dan bunday o'tasiz ko'nglicha. 15 qo'yamiz, endi ko'ngliga biror nima o'tasiz. Bo'ldimi? 15 dan oshsa beriladi. Bo'ldi, nomerni ayting. 97 97 632 632 28 01. 28 01. Mashina qayerdiki? Chiroqchi o'ziniki. General bo'ladi. Yem chiqadi. Yem bo'ladi. Краска lar Краска bor. Ko'ra olaveradi. Chaqa chiqa bor. Balon holatlari arqa стабильный 30-40%, oldi yaxshi ekan, 60-70% ekan. Nomerni ayting. Aytdim. Aytdingiz a? Bo'ldi. Aytdingizmi? 97 Aha. 632 28 01. 28 01. Bo'ldi aka, charchamang mayli. Savdosi bersin. Matiz, Matiz, Matiz. Ketdik, mana pastdan olayotgan. Xo'sh, akalar savdolaringiz bersin, charchamangizlar. Vay vay. Bu Matiz kimlar ekan, Assalomu alaykum. Rais bola, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Aka, charchamasin, mazangiz zo'rmi? Sizdanmi? Aka, bir narx haqida bir ma'lumot beraymi, tiyib beray buni. Uni bermaz, bu endi bundan ko'ra yaxshi. Yo, ikkovini ham qo'yib beramiz, faqat Matiz Spark bugun. Sizdanmi bu ham? Bir yilni ayting. 2009 yili. 2009. Bu arzonroq aytadi. Arzonroq so'rab Matizlarni ham. Narxi ham kelishyapti. 2009 пробег 563. 560 yurgan. Краска qanday? Краска bor, chaqa chiqa, sal. Удар pudar yegan joylari ochiqcha реальный. Qirilgan joyi bor, удар yo'q. Удар yo'q, ha, anig'i. Bo'ldi. Bu necha deyapsiz aka? 27 deyapmiz, kelishib beramiz. Necha so'rab bozor? Bozor 20 19 so'rayapti, yo'q. 27 deyapsizmi? Aytaylik shunday. Necha qo'lyapti? 1 million, 2 million o'rtada. 21. Endi bundayda, bu yerda ko'ngilda oxirini ayting. Bizniki kanalga qo'yiladi. Bu yerga masalan jazman klient kelsa, ozroq qo'shib aytadi, chunki savdosi bilan arimi bor-da. Bizlarda oxirini taqalganini aytsangiz, yo'qsa telefon qiladi. Bo'lmasa telefon qilma shu nomerdan. 25. Ya 25 demang, rais bor. Unda qizg'anchilik qilmay kelishib ayting. Endi o'zimiz minib yurgan toza Dehqon, a? Ular yo'q. O'zingiz nomingizdami? O'zim nomimda. Nima qilaman? Necha 22, 21 bundayroqqa. Yo'q, oldinga yo'q lekin. 25 demang, sal kelishtiring, buni sotib beray aka, buni quruq olib o'tirmay. Mayli, Chunki qo'yib kelyapmiz-da. Arzon ayting, bir manfaat ko'ring bizlardan. Quruq YouTube'da qolib ketmasin-da. To'g'ri kelsa sotamiz. Nechaga bermam dedingiz? 19 20 so'radi, bermadim. Xullas 20 ga 1-2 bilan qolyapti. Kelishtirasiz xullas. Nomerni ayting, bo'ldi. 91lik 91lik 457 457 75 55. 75 55. Generalni qanday? Generalni qilib Pul kamlarga. Bir ikki variant bor, ha? O'zini pulini. Bo'ldi aka. Moshin qayerdiki? Qamash. Qamash. Qamash qayerdan? Ular qilsa. Ha, o'zimizdan ekanmiz. Bo'ldi aka, charchamang. Mayli, savdosi bersin. Bu kimdan ekan bu aka bir? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, raismi? Kecha qilib qo'ymamiz degan. Kecha bormizmi buni? Bu yili necha buning? 2008. 2008. Probik Rabiga 3,5 kundan o'tganda. 3,5 kunda o'tgan. Endi probiklari anosi yo'q. Xo'sh, kraska qanday? Udar yegan, realni ochiqcha aka. Kraskalari bor, bilmayman, o'zim ham uncha tushunmayman. Dadam Ha, tirikchilik. Yo'q, tirikchilik emas. Dehqonmi? O'zingiznikimi? Bu necha deyapsiz aka? Eng qiziq joyga kelyapmiz. Pulini ayting. Buni 26 deyapmiz, kami bor. Arzonroq qilib aka buni sotaylik. Chiroyli qilib ayting, nechaga bermadingiz? 20 dan pastiga. Necha so'rab bozor? 20 dan pastigami? Necha so'rab bozor? 20 so'radi oxiri. Oxiri. Shu bermaganingizga qanday? 18 beraman dedi, men yo'q, 20 ga ham bermadim. Ha. Qanday 20 ga shu bermaganingizga? 18 ga 1-2 million qolyapti, to'g'rimi? Realni. Yo'q. Necha bor? 20 eng oxiri 25 24 atrofi. Ya kelishtirib ayting aka bunday. Hozir biza oluvchimiz, biz kanalga qo'yamiz. Sizni foydangizga-da. Omadingiz bo'lsa avvalo sotib keting. Bitta balon yangi, hamma narsalar joyiga. Bizlarga Novot degan joyida. Taqalgan klient kelsa 5-6 million qo'shib ayting. U endi baribir bu bor narsa. Bizlarga oxirini aytsangiz qiziqib telefon qilsin sizga. Taqalganini ayting-da. Bu yerda avvalo sotib keting. 24 23,5 bo'lsa berib yuboramiz. 20 ga 1-2 million qo'shadi bundayroq, to'g'rimi? Dedingiz shu. Telefon qilishsin, gaplashamiz. Bo'ldi. Mashina qayerdiki? Mashina Shahrisabz. Shahrisabz nomerni ayting. 320 320 77 320 60 35. 60 35 ha. Generalni bo'ladi. Generalni qilib beramiz. Puli kamlarga 1-2 kutamiz. Yo'q, lekin Birdan shitirma. Bo'ldi aka, charchamang. Nomerni aytdingiz? Ha, ayt. Bo'ldi, sog' bo'ling, mayli. Qanaqa kanal bu endi? Avto hovli YouTube kanali, qizil logotip chiqadi. Yili 2009 dedimi? Aka bu kimdan ekan bu? Rais bobo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Charchamang. Bu yil haqida bir ma'lumotni bering. 2009 moshin. 2009 Tomdan pasti kraska bo'lgan, udari yo'q. Ollar Tomdan past polni kraska bo'lgan, ha? Ha. Aha. Ollar qilib o'zim qildirganman. Radnay Nima moshinada kraska bo'lgan bu? Udar ekan. Kirilgan, chizilgandi moshin. Ha. Любой usta ko'raversin, oldidan ham orqasidan ham udari yo'q. Aha. Motor bo'lgan, podoyli qilingan, salon, chexol, pexol hamma narsa bor. Probik Bilish qanday? kerak. 321 ming. Narxi qanday? Nima deyapsiz? Arzonroq ayting endi aka. 30 million deyapti. Ya, kelishtirib ayting. Kraskalar polni aka. 24,5 ni ko'rdi aka. Endi hozir aka mana yaxshi anavlardan qo'yapmiz-da. Endi meni aka maqsadim sotingizlar shu. Bizlarda manfaat ko'ring aka. Shuning uchun yuribmiz. Avvalo arzonroq ayting, buni tepib beray buni, olib o'tirmang. Oxiri 26 lar bo'lsa bo'ladi. Taqalgani. Ha. 23, 24 bunday raqing buni sotaylik aka. 24,5 ga bermadim aka. To'g'risi mana. Lekin yaxshi qilibdi-da. Moshin metani bor. Yili necha dedingiz? 2009 metani bor. Metani ham yangi metan. 2035-yilgacha. Motor bo'lgan, hadoylar bo'lgan. Xullas minish kerak. Aka hozir endi gap Любой usta o'zimizniki. ko'raversin, suyab o'tar. 29 deyapsiz, 26 deyapsizmi? 26 deyapsiz, hozir mana bunalarni qo'ydik, kraskasi bunday polni emas-da. 23, 22 Endi aka deyapsiz. bu ham родной mashinada. O'zim uchun qildirganman kraskani. Любой usta ko'rib tekshira olaversin. Xullas, mayli, omadingiz bersin. Bo'lgan narxi shu narx, ha? Ha, 26. Endi yana ham kelishtiradi, ozroq tushib, bu yoq bu yoq o'ynatasiz, nomerni ayting. 97lik 97lik 637 637 76 67 76 67. 7. Keyin generalni qanday? Ko'radi. Puli kamlarga ozroq tonam sotib kelay, kurkam sotib kelay bo'ladi. Narxga qadar. Birdan shitir. Bo'ldi aka, charchamang, savdosi bersin, mayli. Xo'sh. Bu Matizda aka, assalomu alaykum. Sizdanmi? Rais bobo, narx-navosi haqida bir ma'lumot bergan, kelib berayotgan buni. Yili necha buning? 2009 aka. 2009. Probik? Пробег 211 ming aka. 211 ming yurgan. Краска lar qanday? Краска lar aka toza, Ochiqcha. ikkita eshikchasi, пятно chasi. Удар yegan. Удар yemagan aka, qirilgan. Qirilgan, ha, bo'ldi. Faqat bo'ldi. Bo'ldi. Narxi necha deyapsiz? Narxi mana 27 deyapman aka. 27. Bozor necha qildi реальный? Bozor har xil qilyapti aka. 20, 19, 18. 20, 19, 18. Lekin shunday bo'lib qoldi-da aka. Ha, shunday bo'lib qoldi. Siz bilan men aytganim, men bilan aytganim bo'lmayapti ikkovimizning. Shunday. Bozorni o'zining anosi bor. Shuning uchun arzonroq kelishtirib ayting, buni sotay, bir manfaat ko'ring bizlardan. Nasib aka, Quri buni sotamiz. YouTube'ga qolib ketmasin, Yo'q, qo'yilib. YouTube'ga qolmaydi aka. Shuning uchun arzonroq ayting, taqalgani qanday? 20 dan bunday o'ynatib ayting. Taqalgani Hozir 18 ga ham qo'ydik aka, 17 ga ham qo'yyapmiz. Taqalgani 23 lar bo'lsa beraman Ya deb turibman. 23. Yili necha dedingiz? 2009. 2009. Tozada aka, hamma joyi toza. Ikkitagina eshikcha, пятно cha. 20 ga qanday? 20 ga. Avvalo bunday aka, bu yerda sotib keting, omadingiz bersin. Qimmatroq bir manfaat ko'ring. Mabodo degan joyda biz aka. Mabodo joyiga ha 20 20 ga qo'ysak bo'ladimi? 20 ga. Endi aka qarang, kecha hafta masalan 15 million degan narsani bugun 13 millionga so'rab o'tiribdi. Shuning uchun aka narx tashlab ketyapti-da. Ha, bugundan ortmasin, soting, omadingizni bersin. Просто biz aka Mabodo degan joyda. Bugun masalan sotolmagan odam дух sinib ertaga qilib ana shunaqa qilib aytilmay o'tiribdi-da. Shuning uchun biz aka keyin chiqadi video. Avval bugun kelishib sotib ketding. Bu yerda sizdan bir 50 ta odam so'rasa, bu yerdan 4000 ta, 5000 ta odam ko'radi. Shunday aka. Variant ko'proq sizga. Shuning uchun Oxir bo'lgan 22 bo'lsa sotiladi. 20 ga qo'yamiz aka. Avvalo soting, omadingiz bersin, 20 ga berasiz. Telefon qilsa Avtohol YouTube kanalidan. Nomerni ayting. 70lik 70lik 125 125 12 97. 12 97. Mashina qayerdaki? Charsabz. Charsabz. Generali qanday? Chiqadi aka. Keyin barter sartirda mashina Damazim bor yo unim Yo, bor, bunim barterlar bor. pul kerak aka, narxga bo'lsa. Bir oy 2 oy kutish qanday? Yo, bir oy 2 oyga. Birdan shitira? Shitira. ha. Bo'ldi Narx aka. bo'lsa mana. Bo'ldi, charchamang. Savdo bersin, mayli. Sog' bo'ling. Bu kimdan ekan? Bu Matiz kimdan ekan? Buni egasi yo'q ekan. Siz mana unda ham ko'ring, yo'qsa mana ham sal kelishtirib aytdi aka lekin. Bumi? Buni savdo qilganman, ertalab savdo qilib ketganman. 18 Bu kimdan ekan? Bu Spark sizdanmi? Narxi, yillarni bilasizmi? Ma'lumotini? Yarimchala bilaman. Necha? Yili necha? 14. Пробег? 190. 190 mi? Краска lar qanday ekan? Kapot крыло si bor. Kapot крыло si borda. Narxi qancha bo'lyapti? 55 so'rayapti. 55 so'rayotgandi. Nechaga bermadilaringiz? 55 so'rayapsiz. Narxi 45, 43 atrofida kelishyapti. 45, 43 atrofida. Nomer kimniki qo'yamiz? Bilmayman. Siz boshqa joyga, bu boshqa joyga. Ha, siz nimangiz bor? Mashina bormi? Tomoshaga kelib o'tirgan. Ha, bo'ldi. Bu Sparkimiz просто ma'lumot o'rnida qo'ydik. Ketdik Matizlar, mana Matizlarni ularni oldik. Mana shunday. Nexia kelamiz aka, Matiz Spark bo'lyapti-da. Abidga yerda. Assalomu alaykum. Tog'a, yaxshimisiz? Telefonni qo'ying, ey, buni soting, buni TV beraylik, buni olib o'tirmay. Assalomu alaykum. Tog'a, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Bu yili necha ekan, tog'a? 2008 yo'qapsiz. 2008, пробег necha? Ko'rasiz, to'zi yo'q. Joy ko'raylik. Mana. O'zi 2005. Xullas, пробег lar endi buni aytmasam ham bo'ladi. Пробег lar ketgan, endi yiliga qarab. Keyin краска qanday? Краска yo'q bu yerga, царапина bor. U yoq bu yoqdan. Удар degan joyi yo'q. Yo'q. Удар degan joyi yo'q. Narxini necha deyapsiz? 28 deyapmiz. 28 nechaga bermaysiz, tog'a? 22 ham so'rayapti, 23 ham narxi. Qanday shu 22, 20, hozir 20 larga ham 20 larga ham qo'ydik hozir, tog'a. Avvalo beri sotib keting, hammaga aytyapman. Bizak Momo degan joyda sizga variant. Shunday. Kechagi bozor bugunga to'g'ri kelmayapti. Shuning uchun arzonroq aytinglar, teping. Ha, kecha 23 ga degan narsani bugun 20 ga, 18 ga so'rayapti. Endi Chunki ertangi bozorga imkon darajada o'tkazmang. Narx to'g'ri kelsa beramiz. Necha oxiri, tog'a? 25. Ya 25 dan pastga 20 nechaga bermadingiz? 22 ga bermadingiz. 1 million 2 million qolyapti o'rtada. To'g'rimi? Bo'ldi. 23 ga qo'yamiz, nomerni ayting. Nomerni aytib bersak. Gaplashadigan nomer buni egasini. Bo'ladi. Necha? 99 99 131 131 55 75. 55 75. Qayerdiki mashina? Ko'rsin. Puli kamroqlarga qanday? Kelishadi. Bo'ladi, ha? Keyin generalni bo'ladi. Bo'ldi, tog'a, charchamaysiz, savdolar bersin. Xo'sh. Mana Matizda qo'yar ekan. Akalar, yaxshimisiz? Bu kimdan ekan bu? Assalomu alaykum, rais buva. Zo'rmisiz? Charchamaysiz. Bu yilni ayting, bir ma'lumot bering. Mashinada. Yili necha? Yili 2002 aka. 2002. Пробег? Пробег 240. Пробег lar ketgan, men aytmasam ham bo'ladi endi yiliga qarab. Краска lar qanday? Ochiqcha aka. Полный bo'lgan aka. Полный bo'lgan, ha? Narxini ayting. Narxi 28 deyapmiz, kam. Ya kelishtirib ayting aka, kraskaga qarab. Endi bunday-da aka. Jazba bo'lsa kelishtirib. Ha, yo'q, bizlarda oxir narxini aytsangiz qiziqib telefon qiladi. YouTube'ga qo'yamizda. Bu yerda klient kelsa savdolashamiz qo'shib. Bizlarda taqalgan narxingiz yoqsa telefon qiladi. Shuning uchun bo'lgani uydan uka bir so'm ham pasti yo'q, telefon qilma bundan pastiga. Anonsiya kelishaveramiz. Agar dokument qilsa, bunisi ham bor. Keyin chiqsa ham bunisi aka. Kelishaveramiz. Xudo. Ya naqdga nechi pul? 20 dan bunday 18 ga ham qo'ydik hozir aka. Ey, narda bitta 14 ga qo'ydik, 13 14 ga qo'ydik. Polni kraska bo'lgan. Endi siz bilan men aytgan bo'lmayapti aka, bozor tashlab ketyapti. Shuning uchun arzonroq ayting. Bo'lsa 22, 23larga. 20 dan pastiga. Bizlardan bir manfaat ko'ring aka, bizning maqsadimiz shu, bunday quruq yurish emas. Yo, tushunaman aka. Bu Bir kelishtirib ayting, mana narsani sotaylik video qilganga yarasha. Bo'lak Kraskasi ham borda aka, naqd ko'ryapsiz bozorda. bo'lsa shundoq. Tashlab ketyapti ekan. Siz bilan men aytgan bo'lmayapti. 200 millionlik jentralarni mana 130 millionda o'tibdi. Sotolmayapti unga ham. Vaqtida olgan. Vaqti shundoq, to'g'ri. Boya bitta aka yig'layapti, uka, shuncha olganman. Ilojim yo'q, endi shuncha sotdim, arzonroq qiling desam aytyapti. Shunchaga olganman men deyapti. Vaqti shundoq. Ha. Bozorni o'zini ligrovka kontri borda. 20 dan pastiga 20 ga qo'yamiz bo'ladi. Endi kelishadi, lekin polni kraska aka. Shuni hisobini olmangda. Yo'q, dokumentiga anonsi bor aka, keyin chiqishi bor, chiqmasligi bor. Ha, uni endi o'ynatamiz u yoq bu yoqqa. Ha, shu vaqt o'ynash uchun shuni 23larda oxiri aka. Agar dokument qila olaman desak, u yana kelishadi. Ha, 20 dan pastiga bo'ladi, dokument qilib olaman. Dokument qila olaman desa 20 dan past. Generalni bo'lsa, sal разница qilamiz. Разница bo'ladi. Lekin uni ahamiyati yo'q hozir, birdan o'zini права siga tushyapti-ku. Sizni mashinangiz bo'lsa, men haydasam, menga tushadi, siz o'yindan chiqib ketasiz. Yo'q, mashina nomer olmayman aka. Qanday biladi? Nomimni o'tkazib olganman. Siz mashina sotguncha notariusda mana shunday qiladi, xullas, hozir hamma shunday qilyapti. Ha, endi bo'lsa yaxshi. Siz o'yindan chiqib ketasiz sotgan odam, generalni berganingizdek. Uning права sini kiritadi, unga ошибка boraveradi. Yagona Dacia bo'ladi. Ha. Bu nomerda ayting. 77 732 0692. 0692. 2. 2. Mashina qayerdiki? Shaxsas. Charsabzniki. Bo'ldi aka, charchamang. Bo'pti, mana sog'lik savdosi bersin. Yo, uni montajda ko'ramiz. Yana nima qoldi? Spark Matiz. Matiz qolmadimi? Ha, endi bitta bor ekan. Shuni ham qo'yaveray. Bu kimdan aka? Ne bu akalar? Sizdanmi? Yo'q, surish yo'q. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Mazasi. Buni yil haqida ma'lumot bering ham, buni sotib berak buni. Jazmanlarga ko'rsataylik buni. Ayting, yilini Yili 2010 aka. 2010 Matizimizniki. Пробег Пробег 241 ming yurgan aka. 241 ming yurgan. Kraskalar qanday? Ochiqcha aka. Kraska aka bitta akaxon sotib berdi ekan ochig'i. Ha. Non talab emas aka. Ha. Sotib berdi ekan aka. Hadoylari zo'r, balon zo'r, motor yog' yemaydi, yaxshi mashina aka. 32 so'rab turibdi aka. Ha. Ha, bir nima qo'ysa sotamiz aka. 32 so'rab turibsiz. Ha. Necha so'rab bozor? Yo'q, 32 so'rayapti aka. 38 million deb aytyapman. Lekin sal qimmatroq aytyapsiz aka. Avvalo soting Aka, omadingiz bersin mayli, dagin. yo'q. Bundoq Endi so'rab bitta turib narsadan kelyapmiz. Arzon ayting, mendan manfaat ko'ring demoqchiman-da. Nima qiladi? Свеж mashina aka. Ha, aka. Aka 32 dan oshsa sotadi aka mashina. Rostdan-da. Men aytdim, to'g'risini aytdim, non talab emas aka dedim. General ham chiqadi degan. Ha? Baravarga beraylik. Aka, Men ham ularga bo'lmaydi. Aka, minadigan mashina, hadoyi zo'r, balon ham yaxshi aka. Siz aka taniysiz, bilasizki, akani tanimaslik mumkin aka. Ha. Ha, shunday. Nechi bozor ko'rganman-da mana. Ha, aka, puliga borsa sotadi aka. 30 million bo'ladigan bo'lsa bering. Yo'q, u narx bo'lmaydi aka, bo'lmaydi. Qara, kelishtirib u yoqqa bu yoqqa torting. Bo'lmaydi aka. Nima qilyapman? Men chiqadigan. Men shu Yo'q, sotilish aka, egasi tarafdorimiz keyin bizlar. chiqadi degan. Sotilish tarafdori bizlar. Ha. Bering, shuni ana qilyapman. Bering 30 million boynak aytgan bering. Aka, Ne boramiz bo'lmaydi. Aka kam bo'ladi, egasi yemaydi aka, kam bo'ladi. Aka, men non talab emas, egasi sotib berdi degan. To'g'risini Mashina aytaman. qayerdiki? Siz ayting. Biza kitobdan aka biza. Telefon qiling. 30 million so'rayapti deng. Hech kim so'ramayapti deb aytmang. Ha, endi bozor aka endi bozor. Yili Bering, bilmadim. bir Yili telefon necha dedingiz aka? 2010 aka. yili. 2010. O'g'ilchasiga olib beramiz bilsin shuni. Aka kim olsa yaxshi kunga minsin aka. Ha, shuni. Moshin yo'l turadigan moshincha emas aka. Kraskasiga Rostdan da. e'tibor qiladiganimiz yo'q, to'g'risida. Aka ochig'i kraskasi bu yoqda bu yoqda men bosdan bilmayman o'g'il bolaga. Bo'ldi, siz Men shoburib gaplashing. kelganman aka. Bo'ldi, gaplashing 30 millionga. Bo'lsa shuni baraka qilaylik. Bo'ldi. Nomerni aytdingizmi? Nomerni ayting. Nomeri 99 lik aka. 99lik 419 419 85 37 aka. 85 37. Generalni bo'ladi. Bo'ladi, Puli kamroq generalni. kutamiz hozirroq. Endi Bir oy, egasiga ikki oy. gaplashib ko'ramiz. Bo'ldi, xullas telefonlashadi. Gaplashib. Bo'ldi aka, charchamang. Bering.